inson qadri uchun bugun yangilanib borayotgan mamlakatimizda kechayotgan hayotbash islohotlar chin ma'noda inson va uning manfaatlarini haq huquqlarini amalda to'la ta'minlashga xizmat qilmoqda oliy majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili ombudsmanning samarqand viloyatidagi mintaqaviy vakili va viloyat hokimligi tashabbusi viloyatdagi jazoni ijro etish muassasasi tashkil etilgan uchrashuv va tibbiy ko'riklarni ham buning yaqqol ifodasi deyish mumkin o'zbekiston respublikasi oliy majlisi inson huquqlari bo'yicha vakili ombudsmanning samarqand viloyatidagi mintaqaviy vakili hamda viloyat hokimligi hamkorligida harakatlanish erkinligi cheklangan shaxslar saqlanadigan joylarda qiynoqqa solish hamda boshqa g'ayriinsoniy yoki qadr qimmatni kamsituvchi muomalaning oldini olish bo'yicha 2022 yil uchun mo'ljallangan chora tadbirlar rejasiga asosan pastarg'on tumanidagi 37-sonli jazo ni ijro etish manzil koloniyasida jazo muddatini o'tayotgan 702 nafar hkum va mahkumalar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi viloyat davolash profilaktika muassasalaridan o'n besh tor doiradagi tor soha mutaxassislar jalb qilindi undan tashqari maxsus jihozlangan ikkita mobil poliklinika jalb qilinib unda o'sha bemorlarni ko'zdagi kasalliklarni erta aniqlash maqsadida keyin ikkig apparati bor exoensaografiya biolaboratoriya bor keyin o'sha ikkita avtobusimizda ham uzi apparatlari bor <laughs> o'sha bemor <laughs> fuqarolarimizni o'sha kasalliklarni erta bosqichlarda aniqlab ularni keyin sog'lomlashtirish choralari ko'riladi uchrashuvlar doirasida Ambusmaning samarqand viloyatidagi mintaqaviy vakili viloyat hokimining o'rinbosari oila va xotin qizlar boshqarmasi 37 yettinchi sonli jazoni ijro etish manzil koloniyasi rahbariyati viloyat ichki ishlar boshqarmasi bandlik sog'liqni saqlash boshqarmalari vakillari ishtirokida mahkum va mahkumalar bilan yig'ilish o'tkazildi unda davlatimiz tomonidan qiynoqqa solish holatlarini aniqlash va ularning oldini olish o'zbekiston respublikasi oliy majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili Ambusman faoliyatini takomillashtirish hamda oila va xotin qizlar bilan ishlash mahalla va nuroniylarni qo'llab quvvatlash tizimini takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi huquqiy hujjatlar va ularning ahamiyati haqida so'z bordi bandlik bosh boshqarmasi vakillari esa tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun ajratilayotgan imtiyozli kredit va subsidiyalar ularni olish tartiblari bandlik masalalari bo'yicha tegishli ma'lumotlarni taqdim etishdi shundan so'ng ombudsmanning samarqand viloyatidagi mintaqaviy vakili hamda viloyat hokimining o'rinbosari oila va xotin qizlar boshqarmasi bosh boshlig'i mahkum va mahkumalarni muammoli murojaatlarni eshitish va hal etish maqsadida yakka tartibda qabullar o'tkazishdi unda yigirma to'rtta murojaat kelib tushdi o'nta murojaatga huquqiy tushuntirish berildi qolgan o'n to'rtta murojaat tegishli tashkilotlar bilan birgalikda hal etish uchun ijroga olindi bu kabi tadbirlar yurtimizda inson qadri yuksalib borayotganidan va bu boradagi islohotlar hayotiy ekanidan dalolat beradi